Sabırcan, u butun jahon kimyo olimpiadasida oltin medalni qo'lga kiritgan. Bu esa Behruz, u biologiyadan butun jahon fan olimpiadasida bronza medalini yutgan. Bu yigitlarni nima birlashtirishini bilmoqchimisiz? Albatta, LOR kimyo va biologiya o'quv markazi. 20 yildan ortiq repetitorlik tajribasiga ega bo'lgan ustozlar sizni tibbiyot fanlari bo'yicha o'quv yurtlariga tayyorlaydilar. Bizni o'quv markazimiz uzoq yillardan beri juda ko'p abituriyentlarni student darajasiga ko'targan, ko'pchilik yoshlarni orzusini ushlatgan maskan hisoblanadi. Individual, kichik guruh hamda umumiy guruhlarda. Markazimizda nafaqat tabiiy fanlar, tarix, matematika va ona til fanlar ham chuqurlashtirilgan tarzda olib boriladi. O'qishga kirish natijasi 97-98%. LOR kimyo va biologiya o'quv markazi. Oliy toifali ustozlar qo'lida tahsil oling.